Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Mirzo Ulug'bek tumani Akademik Garadokda joylashgan 1.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 180 kvadrat metr, 5 ta xona, 3 ta sanuzeldan iborat. 3 ta uruvenli podval, 1-chi va 2-chi qavat. Bu joyni mana ko'rib turganingizdek, moshni olib kirish uchun joy qoldirilgan va avtomat darvoza o'rnatilgan. Bu xonalarni joylash tartibi to'g'rida. Zal, sanuzel, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va oshxona. Mana oshxonaning ko'rinishi bo'ldi. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Birinchi qavat uchun yotoqxona. Bu joyda zal joylashgan. Zallar razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 4,5 metrni tashkil qiladi. Patalokka balandligi 3 metr 20 santimetr. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va sanuzel bo'ldi. Endi uyni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. İkinci qavatda joylashgan xonalarni birma-bir ko'rsatib chiqaman. Uchta spalniya komnata bor va ikkita sanuzel. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi mavjud. İkinci qavatda joylashgan, uchinchi yotoqxonaning ko'rinishi bolalar uchun ajratilgan. Demak, ikkinchi qavatda 3 ta spalniya komnata va 2 ta sanuzel bo'ldi. Endi uyni podval qismiga ko'chamiz. Uyga podval qismi o'ng tarafda bitta xona qoldirilgan, kichikroq xona. Va podvalga tushishimiz bilan chap tarafda kotelni uchun ajratilgan joy. Bu konturli kotel, rasheditelni bak, nasos va boiler o'rnatilgan. Demak, bu joy Mirzo Ulug'bek tumani Akademik Garadokda joylashgan 1.5 sotuv maydonga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 180 kvadrat metr, 5 ta xona va 3 ta sanuzeldan iborat.
Bu uyga qiziqadiganlar bo'lsa 99li 856 70 80 raqamiga murojaat qilishingizni so'raymiz. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.